peshku tumani hokimligi va saxovatli insonlar ko'magi bilan kam ta'minlangan ijtimoiy <imitation> himoyaga muhtoj 31 nafar bolaning sunnat to'yi o'tkazildi mavzuni muxbirimiz davom ettiradi bugun tinch va osoyishta işte yurtimizda odamlarni o'z hayotidan rozi qilib yashashini ta'minlash qolaversa jamiyatda azal azaldan shakllangan insonparvarlik mehr saxovat muhitini yanada mustahkamlash eng dolzarb masalalardan biriga aylangan yaqinda peshku tumani hokimligi tashabbusi bilan tashkil etilgan o'ttiz bir nafar bolaning sunnat to'yi ham o'zida ezgu maqsadlarni mujassamlantirdi desak aslo mubolag'a bo'lmaydi tantanali marosimda ishtirok etgan to'ychi bolajonlarning ota ona va yaqinlari mahalla faollari mehnat faxriylari va nuroniylarning ko'ngli tog'dek ko'tarildi ayniqsa to'y bo'layotgan kichkintoylarga shohona to'n va esdalik sovg'alari taqdim etilishi ular quvonchiga quvonch qo'shishi barobarida yoshlar qalbiga shirin xotira sifatida muhrlandi to'y bahonasida uzoq yillar davomida xalq xizmatida bo'lgan fidoyi mehnati bilan o'rnak ko'rsatgan yigirma ikki nafar mahalla fuqarolari yig'ini raisiga to'n kiydirildi shu kuni tuman madaniyat bo'limi xonandalari tomonidan ijro etilgan vatanni tinchlik va mehr oqibatni tarannum etuvchi kuy va qo'shiqlar qalblarga bir olam quvonch ulashdi